24:07 без выходных istirohatdamiz. Bitta akam Instagramidan ko'ribdilar videolarimizni. O'zingizni универсальный солдат ingiz olib keling, mana onash. Bir yil bo'ldi qo'yganimga, dedilar, ochilib ketdi. Mana qarang, simni ham, mana qarang. Anu хрустяшка eshitganmisiz? Eshitinglar yaxshilab. Simni ko'rasizlarmi? Shunaqa chirib ketgan. Dala chiqib ketgan. Bu sim eng туфта simlardan biri. Qo'lim bilan cho'chib tashlayapman, o'rtagacha borib, ko'rasizlarmi? Номер один esinglarda tursin. Prorablar, sizlarga tegishli yaxshi taraf bilan faqat 90 foizli Astel дубайский. Bo'lsa, telefon qilinglar, доставка qilib beramiz. Shunaqa gap. И плюс mana yana bitta yotibdi. Onanoy. Uni ham, xudo xohlasa, mana shu yerdan tortamiz simni. Onanoy xuddi shunaqa ikkita antenna qo'yib ketishgan ekan. Shunaqa gaplar, telefon qilaverasizlar. 24:7 без выходных, только Astel. Astel.